demak bugungi mavzuyimiz haqida to'xtalaman bugungi mavzularimiz bizani birinchisi tizimda o'quvchi o'qituvchi ota ona profillarini aktivlashtirish tartib qoidalari yangi o'quv yili uchun hisobot davri yaratish qanday tartibda amalga oshiriladi birinchi o'ninchi sinflarni yaratish yangi o'quvchilarni tizimga import qilish mavzulari to'g'risida gaplashamiz va undan tashqari yangi o'quvchilarni tizimga import qilgandan keyin ularni qanday qilib bittalab kiritish mumkin va arxivdan o'quvchilarni o'ninchi sinfga tiklash tartib qoidalari bilan tanishtirib chiqaman hurmatli hamkasblar videomiz chiroyli yozilishi uchun ovozlarni mikrofonlarni hammasini o'chirib qo'ydim to'liq hech kim yoqolmaydi agar savolinglar bo'ladigan bo'lsa orada mikrofonlarni yoqaman yoki oraliqda o'sha savollaringlarni bemalol chatda yozib qoldirishinglar mumkin bo'ladi chatda yozib qoldirsanglar albatta hamma savollaringarga javob berishga harakat qilaman demak hurmatli hamkasblar boshladik bugungi mavzularimizni birinchisi aytib o'tganimizdek birinchisi bizda aynan o'quvchi o'qituvchi hamda ota onalar profillari umuman foydalanuvchi profillarini qanday qilib aktivlashtirish mumkin aktivlashtirish tartib qoidalarini tushuntirishdan avval mana hozir uh, ko'rsatib o'tmoqchiman biz uh, maktabni o'zini ta'lim sahifasidan administratsiya bo'limida o'tganimizda mana bu yerda odamlar ro'yxati bor odamlar ro'yxatida taklifnomalar bo'limiga o'tgan holatda albatta shu taklifnomalarni orasidan mana shu taklifnomalarni misol uchun xodimlarimiz ota onalar o'quvchilar nechtasi hali aktivlashmagan bo'lsa aynan mana shu taklifnomalar bo'limida turadi ma'lumotlar endi qarang aktivlashtirish uchun ixtiyoriymi misol uchun mana mana bu ota onani profilini tanlab oladigan bo'lsak mana login hamda paroli turibdi ushbu login parol orqali aktivlashtirishni amalga oshirish uchun mana kirish tugmasini bosamiz loginini olamiz misol uchun ota onanikini mana qo'ydik loginini parolini olamiz vaqtinchalik parolni mana qo'ydik parolini va mana shunday ma'lumotdan keyin tizimga kiring tugmasini bosamiz endi qarang uchta işte bosqichli bizda aktivlashtirish jarayoni ketadi bu yerda mana misol uchun tug'ilgan sanasi agar noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa bemalol ota ona o'zini tug'ilgan sanasini to'g'irlab olishi mumkin keyingi qadamda telefon raqam kiritiladi manda endi hozir telefon raqam kiritsam hozir bir daqiqa man kiritaman faqat iltimos besh daqiqaga o'chirib turaman sizlarga telefon nomeri kiritganimni va keyin tasdiqlash kodi kelgandan keyin hozir ketdi tasdiqlash kodi kelsin man hozir kiritib olay keyin keyingi qadamga o'taman man tasdiqlash kodi keldi manga to'rt xonali tasdiqlash kodi keladi sizlarga ham ko'rsatmadim bu qadamni keyingi qadamga o'taman mana uchinchi qadami mana bunday ko'rinishda bo'ladi mana hozir ekranda ko'rsataman xavfsizlik choralarida sizda telefon nomeri chiqadi o'sha telefon nomerni kiritasiz telefon nomerga xabar kelishini bosasiz telefon nomeringizga sizga to'rt xonali son shaklidagi xabar keladi va undan keyin siz keyingi bosqichga o'tasiz keyingi bosqichda yangi parol kiritishingiz mumkin mana kiritdingiz parolni tasdiqlaysiz tasdiqlaysiz belgilaysiz va bajarildi tugmasini bosasiz mana shunday holatda registratsiyadan o'tish jarayonida e'tibor bering telefon nomer kiritishga to'g'ri keladi bitta narsani eslatib o'tmoqchiman mana shunday ko'pincha o'qituvchilarimiz ota onalarni o'rniga registratsiyadan o'tishadi ana shunday holatda bitta o'qituvchini telefon nomeri registratsiya uchun yetmaydi kamida besh marta i kiritgandan keyin o'zini telefon raqamini keyingi registratsiyaga boshqa bolalar uchun registratsiyaga уже действоват qilmaydi beshtagina profilni qamrab olishi mumkin shuning uchun iloji boricha ota onalarni o'zini telefon nomerini o'zini oldida kelgan tasdiqlash kodi bilan birgalikda aktivlashtirishni maslahat beramiz endi qarang shunaqangi bo'lishi mumkin misol uchun Uh, siz nomerni tiklashingiz kerak bo'lsa u holda bu yerda hozir uh, mana chiqib ketaman hamda admin profiliga kiraman yoki e mana tiklash uchun mana buni bosmoqchiman mana misol uchun tizimga kiringni bosganimda uh, logini to'g'ri lekin paroli noto'g'ri ekanligini ko'rsatyapti tizimga kiring bosmasdan loginni tiklashni bosib loginni esida turibdi login, esi turuptu, login mana kiritib mana bu yerda mana misol uchun kiritamiz rasmdagi belgini kiritib keyingi qadam bosib telefon raqamni kiritib mana bu yerga keyingi qadam bosganda sms keladi o'sha telefon raqamga qanday telefon raqam ko'rsatsa o'sha yetmay turgan qismini ko'rsatiladi bu yerda hozir man ko'rsatmayman keyingi qadam bosasiz o'sha joyga sms tasdiqlash kodi bepul keladi va esinglardan chiqmasin mana shu kirgani natijasida ana shu uh, o'zi mustaqil ravishda bemalol o'zini profilini tiklab olish imkoniyati bo'ladi alohida administrator ketidan yurib buni qayta tiklashga o'sha yordam berishini so'rab yurmaydi mana shunday qilib telefon nomerni kiritgan holatda o'sha telefon nomer kiritilgandan keyin mustaqil ravishda tiklab olish mumkin endi qarang telefon nomerni o'zgartirish uchun albatta u qayerda ko'ringanligini o'zinglar bilishinglar kerak bo'ladi bu yerda mana tizimga kiring degan yozuvda to'g'ri bo'lmayapti man mumkin bo'lgan parollarni kiritib ko'ring bir daqiqa yo'q bu parol emas ekan tizimga kiring bosdik bo'lmadi loginni tiklashni bosdik parol yodimda yo'q bosdik qo'ydik mana kiritdik keyingi qadamni bosdik yana so'rayapti raqamni kiritamiz keyingi qadam bosdik telefon raqam bu joyni o'chirib turaman telefon raqam kiritaman yetmagan qismini keyingi qadamni bosdim mana endi tasdiqlash kodi kelgan joyini ko'rsataman mana bunday e ko'rinishda bo'ladi mana tiklash jarayonidagi tasdiqlash kodini kelgan joyi mana tasdiqlash kodi keldi manga hozir demak tasdiqlash kodini kiritaman kiritdim keyingi qadamni bosdim yangi parol kiritaman davomidan keyingi qadamni bosdim bu parolni ishlatgan ekanmiz shuning uchun qabul qilmadi boshqa parol kiritaman mana keyingi qadamni bosdim mana ko'rib turganingizdek telefon raqami orqali mustaqil ravishda tiklashni amalga oshirdim endi qarang mana bu yerda uh, o'quvchini o'zini sozlamalar bo'limiga o'tib o'zini o'sha ma'lumotlarini tiklashi mumkin mana bu yerda xavfsizlik bo'limiga o'tgan holatda ko'rsatilgan o'sha telefon raqami o'zi uh, boshqa nomerga o'zgartirishi yoki tasdiqlashi mumkin bo'ladi endi yani man hozir bu yerdan qaytib o'tib ketdim chunki u yerda telefon raqami ko'rsatilganda mana shunday ko'rinishda o'sha xavfsizlik bo'limiga kirgan holatda xohlasa profil bo'limidan xavfsizlik bo'limiga qalam belgisini bosib o'tib xavfsizlik bo'limini tanlab o'zi tahrirlashi mumkin yoki mana bu yerdan obunalar degan yozuvni pastidagi sozlamalar bo'limini tanlagan holatda xavfsizlik bo'limini tanlab o'zini o'sha telefon raqamini kiritib tasdiqlashi mumkin bo'ladi mana shunday holatda tasdiqlash tavsiya etiladi ba'zida shunaqangi holat bo'ladi siz tizimga kirgan paytingizda anchadan beri ishlatmasangiz tizimda shundoq kirishingiz bilan ekranda tasdiqlash kodi kiriting telefon nomeringizni kiriting va tasdiqlash kodi keladi mazmunida bosh ekranda mana shunday xabar chiqadi bu xabar tekinga sms kelishi hisobiga uh, kirishni ta'minlaydi chunki uh, siz u yerda telefon raqam kiritganingizdan keyin sizni telefon raqamingizga kelgan sms pulga kelmaydi tekinga uch martagacha urinish tekinga bo'ladi va sizni sho'tingizdan hech qanaqa pul yechilmaydi shuni eslatib qo'ymoqchiman aktivlashtirish bo'yicha mana shunday tartibda aktivlashtirish jarayonini amalga oshirish mumkin hozir mana uh, mikrofonlarni yoqaman hozir bir daqiqa agar kimda qanaqa savollar bo'lsa aynan mana shu aktivlashtirish jarayoni bo'yicha savollar bo'lsa bemalol so'rashingiz mumkin savollar bormi mikrofonlarni yoqdim savollar bo'lsa marhamatferuza opa yaxshimisiz assalomu alaykum o'zingizni tanishtiring samarqand viloyati urgut tumanidan chiqyapmanda muhammad ismoilovman ho'p eshitaman sizni mana shu aktivlashtirishga telefon nomerga kod keltirmaslik iloji yo'qmi nega kod keltirmaslik iloji yo'q bu xavfsizlik jihatdan qilingan har bitta odam o'zini telefonidan kirishi to'g'risida shuni iloji yo'qmi deb yo'q beshtagacha yo'q iloji yo'q beshtagacha Uh, beshta işte, uh, foydalanuvchigagina telefon nomer kiritish mumkin man ham tushunyapman sizni ko'pincha o'qituvchilar o'zi qiladi bu narsani demoqchisiz beshtadan keyin uni aktivlashtirish imkoniyati у bo'lmaydi shuning uchun iloji <laughs> boricha ota onani o'zini oldida amalga oshirgan yaxshi bu narsa ota onani o'zini telefon raqami orqali aktivlashtirishni amalga oshirgan yaxshiroq <laughs> ota onan kim o'quvchin kim demak shundan keladi a albatta ota onaga ham o'quvchiga ham ota onani telefon raqamini kiritsa bo'ladi bitta telefon raqamini 5 ta profilgacha kiritish mumkin bitta telefon raqamdan ha bitta masalan ota onani deylik 3 ta bolasi sizning maktabingizda o'qisa 3 ta bolasini ham profiliga kirganda mana birinchi asosiy ta'lim sahifasiga o'tganda agar aktivlashgan bo'lsa ham paroli esdan chiqib qolgan bo'lsa ham asosiy oynada telefon raqam kiriting degan xabar chiqadi ana o'shanda beshta profilgacha uchchala bolasini profilida hamda o'zini profilida mana shunday aktivlashtirish uchun o'zini raqamini kiritishi mumkin bo'ladi ota ona bu aktivlashtirishni o'qituvchi ota ona bilan birgalikda qiladigan bo'lsa ham ota ona o'zini telefonini registratsiyadan o'tkazadi ham o'zi mustaqil ravishda keyin tiklash imkoniyati bo'ladi aha e tushundim uh opaonha yana savollar bo'lsa marhamat eshitaman savollar bo'lmasa keyingi bosqichga o'taman demak qaranglar keyingi bosqichimiz bu hisobot davrini yaratish bu yilgi hisobot davrimiz bilan tanishtirmoqchiman qaranglar bu tasdiqlangan hisobot davri ko'rib turibsizlar mana 2023-2024 yigirma uch yigirma to'rtinchi o'quv yili uchun tasdiqlangan chorak vaqt oraliqlari tasdiqlandi demak bu yerda choraklar qaysi sanadan qaysi sanagacha bo'ladi birinchi choragimiz 4. sentyabrdan uchinchi noyabrgacha bo'ladi to'qqiz haftani o'zini ichiga oladi va bizni o'sha kanikul vaqtimiz to'rtinchi noyabrdan oltita kalendar kunni o'z ichiga oladi ikkinchi choragimiz o'ninchi noyabrdan yigirma yettinchi dekabrgacha bo'ladi de. yetti hafta oralig'i plus minus ikki kun bilan va qishki kanikul qishki ta'til paytimiz yigirma sakkizinchi dekabrdan o'n to'rt kalendar kunni o'z ichiga oladi uchinchi choragimiz o'n birinchi yanvardan yigirmanchi martgacha bo'lgan oraliqni o'z ichiga oladi o'n bir haftani plus minus bir kun bo'lishi mumkin va mana shu joyda birinchi sinflar uchun fevralda bir hafta qo'shimcha kanikul vaqti beriladi buni qanday belgilashni biz bilamiz darslarni bekor qilish orqali mana shu ta'til haftasini belgilab olamiz va ikki yuz beshinchi sonli buyruqda ko'rsatilgan tartibda butun maktab uchun yagona hisobot davri yaratishimiz kerak va bu yerda ko'rsatilgan bahorgi ta'til yigirma birinchi martdan yetti kalendar kunni o'z ichiga oladi to'rtinchi choragimiz yigirma sakkizinchi martdan yigirma beshinchi maygacha davom etadi to'qqiz hafta plyus minus uch kun bo'lishi mumkin mana shunday ko'rinishda demak biz mana de shu bayram kunlarini mana shu hozirgi ko'rib turgan ekranda ko'rib turgan tartibingizda chorak oraliqlarini belgilash tavsiya etiladi va shu bilan birgalikda man aytib o'tmoqchiman bu maktabgacha ta'lim va maktab vazirligini bir yuz yigirma beshinchi sonli buyrug'i o'n beshinchi may yigirma uchinchi yilda chiqqan buyrug'iga asoslangan holda mana shu ekranda ko'rib turibsiz endi buni qanday ko'rinishda biz belgilaymiz hisobot davrlarni qanday ko'rinishda belgilaymiz bilasiz ta'lim sahifasidan administratsiya bo'limiga o'tganda maktab boshqaruvi sahifasida dars de, jadvalidagi hisobot davrlari bo'limini tanlab olasiz va aynan mana shu hisobot davrlarda mana shu yerda mana bu ekranda ko'rib turganingizdek bitta dona hisobot uh, davri yaratilgan bo'lishi kerak va ushbu davrni yaratish davr yaratishni bosamiz yana bir bor takrorlayman birinchi sinflar uchun alohida yaratilmaydi bitta yagona ikki yuz beshinchi sonli buyruqda ko'rsatilgan tartibda butun maktab uchun yagona bitta hisobot davri yaratiladi nomini o'quv yili ko'rinishida ko'rsatamiz 2023-2024 o'quv yili uh, umumiy hamma uchun butun maktab uchun choraklar ko'rinishida demak hisobot davri shakllantiriladi va keyingi qadamda iloji boricha kalendarni o'zidan belgilagan holatda uh, biz mana shu uh, vaqt oraliqlarini belgilab olishimiz kerak ya'ni mana kalendarni o'zidan qilyapman e'tibor bergan bo'lsangiz mana shunday ko'rinishda kalendarni o'zidan uh, mana shu bayram kunlarini hisobga uh, olingan holda o'zi tizimni o'zi bayram kunlarini avtomatik shaklda belgilaydi yana kelajakda qandaydir qo'shimcha uh, bo'ladigan bo'lsa qo'shimcha shaklda uh, bo'ladigan bo'lsa o'sha qo'shimcha bayram kunlarini bemalol o'zgartirish imkoniyati bor o'ylamanglar bu yerda belgilab qo'yganimizdan shu ahvolda qoladi hech qanaqa o'zgartirish qila olmaymiz deb o'ylamanglar chunki bilasizlar o'tgan yillarda ham qanday o'sha o'zgarish bo'ladigan bo'lsa o'sha o'zgarishlarga qarab bemalol vaqtlarini o'zgartirish mumkin edi asosan belgilash jarayonida shunchaki vaqtlarini mana kalendardan belgilashni tavsiya qilamiz belgilab oldingiz keyingi qadamni bosdingiz va keyingi qadamda mana bayram kunlari o'zi avtomatik belgilangan yaratish tugmasini bosasiz va sizda hisobot davri mana bunday yagona bitta ko'rinishda joylashadi faqat sizda hali sinflar biriktirilmagan bo'ladi yani endi man sinf yaratganim uchun sinflarda ko'rsatganim uchun hisobot davrini sinflar manda ko'rinib turibdi sizda mana bunday bo'sh holatda yaratiladi ekranda ko'rib turgan tartibingizda yaratishni tavsiya qilaman hurmatli hamkasblar agar savollaringlar bo'lsa marhamat eshitaman savollar bormi hisobot davri yaratish bo'yicha agar yaratib qo'ygan bo'lsanglar bemalol uni ko'chirishinglar surishinglar mumkin o'ngga chapga boshqa kunlarga surish imkoniyati mavjud savollar bormi yana savollar bo'lmasa u holda keyingi masalaga o'tamiz keyingisi bu birinchi va o'ninchi sinflarni yaratish qanday tartibda amalga oshiriladi bilasiz biz o'tgan yilgi darslarimizni o'sha sinf yil so'ngida Uh, yildan yilga ko'chirishni tavsiya qilmagandik avgust oyida ko'chirasiz deb avgust oyida ko'chirmagan maktablarda hozir man sizlarga ko'rsataman taxminan mana shunday ko'rinish bo'ladi hozir mana samarqand viloyatini ixtiyoriy bitta maktabini tanlab olaman ixtiyoriy bitta mana jomboy tumanidan deylik mana shu maktabni tanlab oldim maktabni mana kiramiz maktabni ichiga maktabda mana bunday holat bo'ladi o'ylaymanki hamma yildan yilga ko'chirmagan maktablarda mana shunday qizil holatda turibdi buni qanday to'g'irlash kerak buni yil davomida mana shunday holatda qoldirmaymiz demak buni to'g'irlash uchun mana bu yerdagi o'tkazilmagan yoki rivojlantirilmagan sinflar degan yozuvni bosamiz mana bu yerda ko'rib turibsiz hamma sinflar joyida turibdi hali yildan yilga ko'chirilmagan hatto to'qqiz va o'n birlarni attestat ma'lumotlarigacha hali kiritilmagan demak to'qqiz bilan o'n birinchi sinflarni albatta chiqarish tugmasini bosgan holatda uh, hatto to'qqiz mana qaranglar uh, nima qilinmagan ekan uh, bitiruvchi sinf qilinmagan ekan to'qqizinchi sinfni avval kirib tahrir qilishga o'tib albatta bitiruvchi sinf belgilab olamiz ikki yuz beshinchi sonli buyruq'da ko'rsatilgan tartibda to'qqizinchi uh, va o'n birinchi sinflar bitiruvchi deb hisoblanadi va ularda albatta attestat ma'lumotlarini kiritib maktabdan chiqarish kerak ya'ni sinflar bo'limiga o'tamiz mana bu yerda chiqarish tugmasini bosamiz va chiqarish tugmasini bosganimizdan keyin mana to'qqiz va o'n birinchi sinf chiqadi ularni mana bunday qilib belgilab olganimizdan keyin pastida hujjatlar degan yani yozuvi chiqadi hujjatlar yozuvini tanlab to'qqizinchi sinflarda o'rta umum ta'lim attestati deb attestat ma'lumotlarini kiritib o'zgartirishlarni saqlab olishimiz kerak o'n birinchi sinflarda esa asosiy umum ta'lim attestati deb ma'lumotlarni kiritib saqlab olishimiz kerak bo'ladi albatta ularni maktabdan chiqarib yuborishimiz shart ikki yuz beshinchi sonli buyruq birinchi ilovasi o'n sakkizinchi bandiga asosan endi qolganlarini bo'lsa qolganlarini yana o'tkazilmagan yoki rivojlanmagan sinflarga kiramiz qolganlarini o'tkazish tugmasini bosamiz va hammasini mana bunday holatda belgilab olamiz bittada bittalab ko'chirib o'tirmaymiz mana ko'rib turganingizdek birinchi sinfdan sakkizinchi sinfgacha chiqdi hamda o'ninchi sinflar chiqadi mana shunday qilib belgilab olamiz buyruq raqamini kiritamiz buyruq chiqqan sanani kiritamiz va buyruq turida o'quv yili oxirida o'quvchilarni e, keyingi sinfga o'tkazish to'g'risidagi buyruqni tanlab olamiz va o'tkazish tugmasini bosamiz mana shunday ko'rinishda mana shunday qilib hammasini bittada e, ommaviy tartibda ko'chirib olish mumkin bo'ladi ko'chirib olganingizdan keyin sizda ekraningizda mana bunday yozuv chiqmaydi bo'ldi shu bilan bunaqa yozuv bo'lmaydi bu sizda ko'chirib bo'lganingizdan keyin asosiy sahifangiz tozalanadi va mana bunday holatda xuddi oldingi yildagindek bo'sh holatda ko'rinadi sinflar ro'yxatiga o'tib endi bemalol birinchi sinflarni yaratishingiz mumkin Men endi mana ortiqcha yaratib qo'ygandim tushuntirish jarayonida o'sha tushuntirish jarayonida yaratgan ortiqcha sinflarimni o'chirib tashlamoqchiman uzr so'rayman buni sizlar oldingizda qilyapman chunki ketma ket juda ham ko'p tushuntirish jarayonida sinflar yaratib tashadik hozir birinchi va o'ninchi sinflarni qanday yaratish mumkinligini ko'rsataman ko'rib turibsizlar mana bu sinfni o'chirishni imkoni bo'lmadi sababi ichida bitta o'quvchisi bor agar sinflar qisqaradigan bo'lsa misol uchun yaratib olganingizdan keyin sinfingiz qisqaradigan bo'lsa albatta o'sha sinfni o'quvchilar bo'limiga o'tib o'sha o'quvchini shu boshqa sinfga ko'chirish tartibi bo'yicha ko'chirib sinfni o'sha parallelini tanlab haqiqiy deb boshlanish sanasi o'sha ko'chgan sanasi bu yil boshidan ko'chirgan bo'lsangiz bu buyruq raqami buyruq chiqqan sana va buyruq turida mana bunday buyruqni ko'rsatib boshqa parallel sinfga ko'chirish tartibini demak bu yerda sinf oldin keyin yaratilgan ekan o'shaning uchun yaratilgan sanasi bo'yicha ko'rsatishni talab qilyapti mana yaratilgan sanasi bo'yicha qo'ydim kecha yaratilgandi mana ko'chirish tugmasini bosib avval ko'chirib olish kerak bo'ladi va ortiqcha sinfni hali yil boshlanmasdan oldin bemalol sinflar qisqargan holatda hozirgi mana bitta sinfdagi o'quvchilarni hammasini ko'chirib bo'lganingizdan keyin mana bunday holatda o'chirish mumkin bu faqat yil boshida yil o'rtasida birinchi ikkinchi uchinchi chorakda ichida chorak ma'lumotlari o'quvchilarni baholari bilan birgalikda sinf o'chmaydi hozir endi yil boshi bo'lgani uchun jurnallar hali yaratilmagan bo'lganligi uchun bo'm bo'sh bo'lgani uchun bizda mana sinfni o'chirganimizda bemalol o'chyapti hatto bitta o'quvchisi bo'lsa ham ichida o'chmadi ko'rdingiz o'quvchini sinfdan sinfga boshqa sinfga ko'chirib olib ortiqcha sinfni yil boshida mana shu hozirgi ko'rib turganingizdek qisqartirib qo'yish mumkin endi birinchi sinflarni qanday yaratib olamiz sinflarni yaratishni ikki xil yo'li bor sinflar blokida yangi sinf ko'rinishida yoki sinflar ro'yxatidagi mana bu yerdagi plyus belgisi orqali uh, bemalol yaratish mumkin bo'ladi plyus belgisini bosasiz sinf kodini kiritasiz smenasini tanlaysiz sinf turini tanlaysiz parallel albatta sinf kodidagi raqam bilan bir xil bo'lishi kerak yaratgan hisobot davringizni tanlab olasiz albatta qo'ng'iroq jadvalini ko'rsatib o'tasiz va undan keyin 0 dars raqamini jadvaldan chiqarish tugmasini bosasiz sinf rahbarini ko'rsatasiz hamda sinf rahbari ishga tushgan sanani ko'rsatib albatta psixologni belgilab olib yaratish tugmasini bosasiz mana shunday ko'rinishda işte, birinchi sinflarni yaratishingiz mumkin o'ninchi sinflar ham xuddi shunaqa tartibda yaratiladi plyus belgisini bosasiz albatta to'qqizinchi sinflarni bitiruvchi deb chiqarib yuborganingizdan keyin sizda o'ninchi sinflar bo'lmaydi shuning uchun ularni qayta tiklab olish uchun o'ninchi uh, sinfni yaratib olishingiz kerak bo'ladi smenasini ko'rsatasiz sinf turini ko'rsatasiz parallelni ko'rsatasiz mana bu yerda sinf kodi o'n bo'lgani uchun parallel ham o'n bo'ladi hisobot davrini ko'rsatasiz qo'ng'iroq jadvali mana bu yerdagi smena bilan bir xil bo'ladi nol dars raqami jadvaldan chiqarish sinf rahbari hamda sinf rahbar ishga tushgan sana hamda maktab psixologini ko'rsatib birinchi va o'ninchi sinflarni yaratib olasiz yaratib olganingizdan keyin birinchi sinflarga agar o'quvchi qo'shiladigan bo'lsa istasangiz bittalab qo'shishingiz mumkin ya'ni mana misol uchun birinchi sinfga yangi o'quvchi kelsa birinchi sinfni tanlab o'quvchilarni tanlab yang kelgan o'quvchini sinfga qo'shish belgisini bosib yangi odam sifatida keyingi qadamni bosib sinfga hujjat olib kelgan sanasi maktabga o'sha hujjat olib kelgan sanasi va qabul qilish to'g'risidagi buyruq qaysi sanada chiqarilgan bo'lsa buyruq turini ko'rsatib familiyasini kiritasiz mana ismini kiritasiz man endi taxminan yozyapman otasini ismini kiritasiz и tug'ilgan sanasini kiritasiz bu yil ikki ming o'n oltilar bo'lsa ikki ming o'n oltinchi yil tug'ilgan sanasi kiritdingiz jinsini ko'rsatasiz keyingi qadamni bosasiz va o'quvchini mana ma'lumotlarini kiritilgan ma'lumotlarni tekshirib yaratish tugmasini bosish orqali o'quvchini yangi foydalanuvchi sifatida qo'shib olasiz endi qarang bu o'quvchini kiritganingizdan keyin qarindoshlar bo'limi bo'm bo'sh bo'ladi agar qarindoshi hali ota onasini birinchi farzandi bo'lib hali maktabda umuman hech qanaqa profili bo'lmasa qarindosh qo'shishni bosasiz va mana shu joyni o'zida yangi foydalanuvchi deb ota onani qo'shib qo'yasiz ya'ni ota onani familiyasini kiritasiz mana demak ismini kiritasiz otasini ismi shart emas ota onani tug'ilgan sanasini kiritasiz jinsini ko'rsatasiz keyingi qadamni bosasiz va mana bu joyda qarindoshlik turini ko'rsatib bog'lash tugmasini bosib qo'yasiz agar ota onani bu maktabda profili bo'lsa ya'ni akasi yo opasi oldin shu maktabga borgan bo'lsa u holatda qarindoshlar bo'limiga o'tasiz qarindosh qo'shishni bosasiz va albatta maktabimizdanni tanlab keyingi qadamni bosib albatta mana shu joyda a, qaysi o'sha foydalanuvchilar turiga kirishini tanlab olasiz o'qituvchini farzandi bo'lishi mumkin direktorni farzandi bo'lishi mumkin ota onalarni farzandi bo'lishi mumkin ota onalar, onalar orasidan agar ota onalar ro'yxati juda katta bo'ladigan bo'lsa ota onani ismini yozasiz mana yani, misol uchun ota onani ismini yozamiz yozdik topishni bosamiz shunaqa ismli ota onalar nechta işte bo'ladigan bo'lsa chiqarib beradi orasidan tanlab olamiz va mana ikkita farzandi o'qir ekan bu yerda ona sifatida ko'rsatib bog'lash tugmasini bosamiz mana shunday ko'rinishda biz ota onani qo'shishimiz mumkin bo'ladi yoki boshqa maktabda faoliyat yuritib uni albatta profili bo'lsa boshqa maktabdanni tanlab keyingi qadamni bosib familiyasida o'sha familiyasini boshqa maktabda yozilgan familiyasi, familiyasi, familiyasi ismini yozamiz loginini yozamiz va keyingi qadamni bosgan holatda tizimni o'zi topib beradi qarindoshlik turini ko'rsatib bemalol bog'lash tugmasini bosgan holatda ota onani profilini bog'lab bağla, olishimiz mumkin endi qarang hurmatli hamkasblar agar siz ro'yxatni tayyorlab yurib keyin joylashtirmoqchi bo'lsangiz import yo'li bilan u holda barcha mana shu shablonlar mana bu yerda joylashadi ya'ni ko'chirib o'tkazishga kiradigan bo'lsangiz birinchi albatta rus tiliga o'tkazib oling chunki o'tish oson bo'ladi mana bu yerdagi uh, import haqidagi ma'lumotlar to'g'risidagi oynaga kirasiz va eng pastida mana o'quvchi va ota onalar ro'yxati shabloni bor mana shuni o'zizga yuklab olib mana shu yuklab olib mana shuni yuklab olgan holatda albatta mana shu nima deydi ota onalar haqidagi ma'lumotlarni kiritib o'tishingiz mumkin bo'ladi endi qarang qanday qilib jadvalni to'ldiramiz va jadvalimiz qanday ko'rinishda bo'ladi hozir bir daqiqa mana shunaqa jadvalni ochaman o'quvchi va ota onalar ro'yxatini taxminan qanaqa ko'rinishda bo'lishini sizlarga eslatib o'tmoqchiman ya'ni mana bunday ko'rinishda bo'ladi ota ona familiyasi ismi sharifi jinsi tug'ilgan sanasi qanday qarindoshligi hamda o'quvchi to'g'risidagi ma'lumotlar tayyorlab olganingizdan keyin tizimga qaytasiz o'sha sinfga import qilish uchun birinchi sinflarga mana shunday qilib kirasiz o'zbek tiliga o'tkazamiz mana bu yerda ko'chirib o'tkazish yozuvini tanlab olasiz maktabda yangi shaxslarni yaratishni tanlab olasiz yuklash tugmasini bosasiz avvaldan tayyorlab qo'ygan faylingizni tanlab olasiz mana o'quvchi va ota onalar ro'yxati va keyingi qadam tugmasi bosasiz bosganingizda hozir ochiladi uh, bir daqiqa import uchun. uchunak hozir boshidan qilamiz ko'chirib o'tkazish mana maktabda yangi shaxslarni yaratish yuklash o'quvchi va ota onalar keyingi qadam mana o'tdik kim import qilinayotganligini ko'rsatamiz sinfni tanlaymiz va undan keyin ma'lumotlarni joylashtirib qo'yamiz ya'ni ustunlarni moslashtiramiz birinchi qarindosh to'g'risidagi ma'lumot ya'ni qarindoshning familiyasi qarindoshning ismi qarindoshning otasini ismi qarindoshning jinsi qarindoshni tug'ilgan sanasi va qarindoshlik o'sha turini ko'rsatib o'tamiz pastida o'quvchi to'g'risidagi ma'lumotlar maktabga sinfga kirish sanasini ko'rsatib keyingi qadamni bosib mana bunday holatda import qilish tugmasini bosamiz e'tibor bering import qilganni bosganingizda sizni barcha xatolaringiz kelib chiqadi agar odam maktabda bo'lsa bu odam tizimda avvaldan mavjud degan yozuv chiqadi va siz import qilinmasin deb keyin import qilishni bosasiz va esingizdan chiqmasin import jarayoni amalga oshirib bo'lgandan keyin sinfga o'tib sozlamalariga aynan o'sha sinfdagi o'quvchilardan ota onasi import qilinmaganini topib o'quvchiga o'sha ota onasini qarindoshlar bo'limidan hozirgi ko'rsatgan uchta yo'limdan bittasini tanlagan holatda qarindosh qo'shish tugmasini bosib qo'shib qo'yishingiz mumkin bo'ladi mana hozir ko'rdinglar bugungi mavzularimizni man hammasini deyarli tushuntirib berdim videosini albatta xalq ta'limi bo'limi xodimlariga taqdim etaman bu yerda mana takliflar berishibdi zoom yig'ilishini qayerda ko'rsak bo'ladi takroran aytib o'tganimdek xalq ta'lim bo'limi xodimlariga taqdim etaman ulardan olib ko'rishingiz mumkin bu yerda yetmish sakkizinchi maktab taklif kiritibdi taklif bor edi shu barcha darslar va seminarlar uchun bitta telegram kanal ochib shunda zapisni tashib borsangiz yaxshi bo'lardi chunki elektr va internet muammolari ko'p respublikada bo'yicha kira olmaganlar keyin ko'rishi mumkin albatta bu yo'lga qo'yilyapti alohida alohida bizga e, aytishdi nima qilib berishimizni videolar yozib berishimizni va telegram kanal ochilgandan keyin albatta sizlarga buni ssilkasini beraman ho'p keyingisi salomu alaykum kundalikomni erap saytiga bog'lash va ota onalardan pasport ma'lumotlarini kiritish taklif qilmoqchiman chunki juda ko'p ma'lumotlar xato yoziladi keyingi bir maktabniki ikkinchi maktabda bu to'g'risida o'tkazishda işte, muammo bo'lmaydi debdilar bu to'g'risida bizni o'zimizni xodimlarimiz ishlayapti sizlar alohida pasport ma'lumotlarini kiritishingiz shart emas erapa bilan muvofiqlashtirish nihoyasiga yetgandan keyin albatta shunaqa bo'ladi prостa judayam объем kattaligi sababli xodimlarimiz uh, albatta bu narsani qilib bo'lishgandan keyingina e'lon qilishadi ho'p yana savollar bo'lsa marhamat eshitaman işte savollar bormi feruza opa assalomu alaykum assalomu alaykum o'zingizni As tanishtiring kattaqo'rg'on <laughs> <laughs> tumani ellik beshinchi maktabdanmn o'ninchi sinflarni qanday qilib chaqirib olish ko'rsatibormaiz ha voy o'sha qolib ketdi uzr uzr men bor uz albatta uni ham ko'rsataman men bor uzr o'ninchi sinflarni qaytarib olishni ko'rsatish uchun qaranglar mana sizlar o'n to'qqizlarni bitirganinglardan keyin mana bu yerda hech qanaqa yozuv qolmaydi sinflar ro'yxatiga o'tasiz o'ninchi sinfni mana yaratib oldik birinchi sinflar bilan birgalikda avvalgi yilga o'tasiz bitirib ketgan to'qqizinchi sinflarni tanlab olasiz o'quvchilar bo'limiga o'tasiz qaytib kelgan o'quvchi sinfda bo'lganlarga kirasizda qaytib kelgan o'quvchini tanlab olasiz eslatib o'tmoqchiman sinf nechta ochiladigan bo'lsa shuncha sinfni yaratib olish kerak misol uchun to'qqizinchi sinfda sizda to'rtta to'qqiz bitirib ketgan bo'lsa bu yil sizda ikkita o'n bo'ladigan bo'lsa faqatgina o'sha şey ikkita o'ninchi sinfni yaratib olasiz va qaytib kelgan o'quvchini ism familiyasini bosganingizda mana bu yerda tiklash yozuvi bo'ladi tiklash yozuvini bosasiz o'quv yilini ko'rsatasiz qaysi o'n ami bmi qaysi biriga qaytarmoqchi bo'lsangiz o'shani tanlab olasiz haqiqiy deb hujjatlarini qaytarib olib kelgan sanasini ko'rsatasiz va buyruq raqami buyruq sanasi buyruq turida ta'lim muassasasiga qabul qilish to'g'risidagi buyruqni ko'rsatib keyingi qadamni bosib tiklash tugmasini bosish orqali o'quvchini maktabga tiklab olasiz men bor uzr man ko'rsatdim deb o'ylabman rejadan qolib ketibdi eslatganingiz uchun rahmat yana savollar bo'lsa marhamat işte eshitaman hurmatli hamkasblar agar savollaringiz bo'lmasa u holda yakunlaymiz va videoni xalq ta'lim bo'limi xodimlari guruhiga tashlab beraman albatta ular sizlarga uh, tumanlarga yetkazib berishadi deb umid qilamiz e'tiboringiz uchun tashakkur barcha yangiliklar bizda va bizni doimo kuzatib borishingizni tavsiya qilaman sog' bo'linglar